Next 2-imiz 2009 yil. Dur 6 motor. No, porque que put plan, all the crisis que voy a ganar. All the que put, the crisis que se va. Caplón ya se va, ya se fue el gan. Vamos a ir a la subieta, backlog no subieta. Hasta luego, Lara. Y se dice que es muy bien, ¿eh? Nexia Bramas 2008 yil. Bro 5 motor dons. Bro 196000 yurgan ekan probegimiz. Balonlar yangi. Gaz qo'yilgan. Kabron gazi bor. Narxi 50 million aytilyapti. 2008 yil 50 million narx aytilyapti. Mana shu old krilada kreskasi borki, mana shu molding taydagi kreska bor ekan o'zigina. Telefon nomer 91146 7016. Bu kapriyamız 2013'ke 14. Narxi 21.000. 21.000 narxi aytilyapti bunga. Bridge 22.000 yurgan ekan probegi. Gazi bor. Kraski umuman yo'q, toza mashina. Bu nima qilyapti? O'sha turishdan 12000 beryapti.
Telefon nomer 91lik 146 74 16. Kartaga kerak bo'lsa, yana telefon qilish ham mumkin. Gibrid motor 2010 yil. G'oyat talabda kim ketadi? O qaytib ketdi. Gazi bor bir tane. Kreskalari bor, uncha joyda. Buni probegi 187 ming yurgan ekan. $55 million yangi. Gazi bor. Telefon nomer 94 497 2206. Bu Nexia 2014 yil. Yoshi endi to'ldi. 2014 16 ekan. Sonus motor. Motorlarni yangi turib qo'yaman. Gazi bor. Yangi ketanlar. Bittasi 100 metr. Gaz qo'yilgan ekan, temir gaz bor. Balalar yangi. Azobam yo'q qo'y. Chiqib bo'lsin. 23. Probegimiz. Nihoz. Qancha yurgan bu? Yurgan 50 ming. 33 ming yurgan ekan xolos, probeg. Nomli yangi, kreska toza. Narxi 60 million ekan. Telefon nomer 91 146 74. Bu GC svetimizdagi Nexia 2 gaz qo'yilmagan 6 kondisioner. $37,000 yurgan ekan. 14 ekan. 2014 yil. 34 ming probeg.
Gaz qoyulmagan bunga. Yengil mashinaga turmoqchi prinsip bor ekan sotiladigan. Hujjat albatta bor. Nimalari bo'lsa katastrofa bo'ldi. Mashina normal nesa stendek kraskasi umuman yo'q. Toza lyuks konditsioner. Super mashina. 2014-yil. Ammo baki o'yladi ham o'sha Pavlovning tari bilan chiqqanidan. Balonlari yangi. Narxi 65 million. 65 million narx. Telefon nomer 91-146-7416. Mashinaning kraskasi toza. Umuman kraskasi yo'q. Next ikkimiz 2015-yil. Luklari bor mana. Yalba. Luk qo'yilgan. Buni ham bilish kerak-da, chunki sizga dekabr oyi ish zo'r bo'ladi yangilari hasi. Yanvarda shu 15-igacha ish mana shunday birinchi Nexia'ni olganimda 2000 ni variant bo'lib qo'yganda mashina ko'tarib. Mashina yaxshi qaran ekan mana bu joyda. Ba'zan vaqtlari Probegimiz 105 000 yurgan ekan. Yangi kiyishiga bir ko'tiga tashlab bergan. Ba'da 1000 dollar qo'yish uchun ma'lumki 28 fevralgacha gaz bor, gaz qo'yilgan. Nima gaz bor? 14 mi? 15. Bu qilinganmi? Ha, lyuks qo'yilgan. Gaz bor ekan buni. Qancha? 105 ming. 105 ming bo'ldi. Tablosi 70 ming tablo edi. Navorov tablo edi. Gaz tablo deb yechib oldi. Buni qo'yib 105 ming tablo qo'ydi. Demadi. Balonlar yangi ana. Balonlar yangi. Balonlar toza kraska. Qo'lxonalari, ichida hovuzlari bor. Atrofida 700 tup keragi bor. Sotiladi. Narxi 64 million, 65 million ekan buniki. Telefon nomeri o'sha. Tanlovni topilgan. 91-146-7416. Dehqon bozorining ichida. Mashina normal nesa stendi mana. Yaxshi turibdi hamma yo, qiynalmagan mashina. Farkimiz. Uchta mashina bor. Damas bor, Matiz bor. 2017-yil yangi Ypsika. Pozitsiyasi necha buni? 4-chi pozitsiya. 4-chi pozitsiya. Avtomat korobka. Mashina yangi chiqqan Sparkimiz. Gaz qo'yilgan ekan. Gazi bor ekan buni. Injektorli gazdan bor, pakalinadan. 4-chi pakalina gazi bor. 4-chi pozitsiya. 7000 yurgan. km yurgan. Narx 9300. Kelishtirib beriladi. 9300 dan. Rangi mokri asfalt. Yangi mashina endi yoshiga to'ladi bu. Telefon nomer 94 kodi bilan 497-2206. Yana bitta bu yoqda mokri asfalt spark bor. Buni biz ham 2017. 17 bu yoqda? 2017-yil bu ham. 15 ming kilometr yurgan bu. Avtomat korobka. Sparklar yangi chiqqanidan bu.
این تابلوهای هم باش بچه من با این تفاوت پاکلی نسلام نیم پاکلی نگاز میم گاز بیزیم بوش اوه گاز من Bunu yan gez boğar. Bunu yan turunç paketini gez boğarken maşını yan 2017 yıl bir yan. Bunu yan nah 9300 eken. Telefon nomeri aytildi, bemalol telefon qilishlar mumkin. Balki yangi. Farg'ona avtomobil bozori. Bu 01-imiz. Yili nechi? 78. 78-yil. Radnoy kraskasi. Kraskasi Radnoy ekan. Ali radnoy kraskasi bor, jiguli dashi yo'q, yo'q ketgan, lekin bu bor. 8. Qobil boy. Ishlarni ham ko'ring. Ishlari ham mana zakonni turibdi. Tarpeda, steniya, hamma yo'q radnoy mashinalar. Hamma yo'q radnoy. Yurgani ham oz. Bu mana mashina Marlon mashinasi, ana shu Ulug'bek akamiz mashinalari bo'ladi. Rossiyadagi hamyurtlarimiz bemalol ko'rishlari mumkin o'zimizni zemliklar mana. Otlari Ulug'bek aka, Marlonli. Mashina hamma yo'q radnoy aka mana. Ulug'aga narx qancha buni? 18 million. 18 million. 18 million. Zapaski balon kurish hamma yo'g'i bor. Degan ekansiz. Bu bekamizda pastda ham nimoshna bo'ladi. 18 million narx. Telefon nomer 91-146-7416 Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Shu Ulug'bek akamizga to'g'rilaymiz, bemalol gaplashib kelishilgan narxda berilaveradi. Rossiyadagi hamyurtlar uchun. Bu 05-imiz 96-yil. Radnoy kraskasi. Kraskasi radnoy. Bu mashinamiz ham mana shu Ulug'bek aka mashinalari bo'ladi. Ulug'aga puli necha pul ekan buni? Ulug'aga? Puli necha pul? 25 million. 25 million narxi ekan. Telefon nomerimiz o'sha 91lik
146-46. Demek Allah telefonla uğraşlar. Hyundai Forter. 2013 yıl. Hem tentleri var. Gaz koyulgan. Ne der? Ne elektrikçi. Böyle karakterim. 170 Forter. Untur yarım mı? Ne otu verirler ki? Nasıl untur yarım mı? Ne otu verirler ki? Bunumuz... Bu kanaka maşına bu? Kanaka maşına bu? Bu kiye bilmiyim mi otu? Ya bu kun Xitoy'da ki de. Xitoy'da mı bu? Ha, Xitoy'da mı? Xitoy'da mı? Xitoy'da bu. 55 mi yürgen? 55 mi yürgen egen gezi bor. Temir gezi bor egen. 55 mi yürgen? 2013 yıl bu yani. Xitoylar bu. Ash Hyundai ham Xitoylar bu ham bitta akamizga qarashli. Telefon nomerimiz. Telefon nomeri deysiz aka? 90409-68-60. Bemalol telefon qilishlar mumkin. Ash 2 bo'lsa ham ash akamizga qarashli. Nomber 85-yil. O'xtam aka. Oz kelyap. 85-yil ekan. Yozib bor ekan. Ona qasni 15 milyon lira. Ne pastı da? Kimleri geldi bu arada ya? O şey marlandı mı öyle nasıl? Motor üstlendi. Savan üstü kuzurlar. Ayaklatılar hem yenge.
Usulü ne motor ekan? 15 milyon narx. 85-ci yil.